Dadaxon Hasan. Sog'inch. Yo'q, yo'q, bolalikka qaytgim kelmaydi. Eslagim kelmaydi urush chog'larin. Zero bolalikka qaytib bo'lmaydi, o'chirib bo'lmaydi urush dog'larin. Esimda, otamni qo'msardim yakkash, ko'z yummay chiqardim goho tong qadar. Onam ham sezdirmay to'kar edi yosh, ko'ksini yoqardi sog'inch, g'am, kadar. Yo'q, otam diydorin ko'rmadim qayta. Qalbda mangu qoldi sog'inch va armon. Men bugun bo'lmayin, kezmayin qayda, qaytmagan otamni qo'msayman hamon. Onamchi? Onam ham yo'l qarar har kun, qaytmagan otamdan kutar u xabar. Biz uni sog'inib kutamiz, lekin bu sog'inch so'ngsizdir, mangulik qadar. O'g'lim Nodirga: Sen otamga o'xshar emishsan. Buni menga odamlar aytdi. Demak, otam halok bo'lmagan. Otam yana bag'rimga qaytdi. Shaxmatga o'xsharkan bu hayot, bildim. Shu bois oz yengib, ko'proq yengildim. Sharq yulduzi jurnali, nomer 8, ya'ni avgust oyi soni, 1979-yil. Ashurboy Bolqiyev o'qidi. 2025-yil 8